Xon saroy. Orzularingizni biz bilan quring. Yillar davomida kuzatib kelayotgan bitta xato bor. Bu xato shu. Biz odamlardan Alloh ulardan so'raydigan savollarni so'raymiz. Siz odamlardan Alloh ulardan so'raydigan savollarni so'ramang. Kimga ishonasan? Qaysi dindasan? Nima kiyyapsan? Qanday kiyyapsan? Siz bularni so'ramang, siz so'rang, qorning ochmi? To'qmi? Ruhiy holating qanday? Muammolaring yo'qmi? Yashash joying bormi? Usting butmi? Sovqotmayapsanmi? Odamlardan so'rash kerak bo'lgan savollar bu. Lekin biz bularni bittasini ham so'ramasdan gohida Alloh qullaridan, bandalaridan so'rash kerak bo'lgan savollarni so'rab yuribmiz va noto'g'ri natijalarga erishamiz. Yonimizdagi odamlar, qo'l ostimizda ishlaydiganlar, do'stlarimiz. Biz ulardan Robbimiz so'raydigan savollarni so'rayapmiz. Va bu yanglishdir. Ya'ni siz uni e'tiqodi, qalbidagi qo'lga ushlab bo'lmaydigan, ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan narsalarni so'ramang. U bandaga tegishli narsalar. U ungagina xos, uni siri. Siz qo'l bilan ushlab oladigan, ko'z bilan ko'rib oladigan narsalarni so'rang. Bu dunyoga tegishli narsalarni hisob-kitobini qiling. Qo'lingizdan kelsa yordam bering. Qo'lingizdan kelmasa tinch qo'ying. Sen undaysan, sen bundaysan. Sen bizdansan, sen bizdan emassan. Sen yolg'onchisan. Senga shubha bor. Nimaga qarab buni aniqlaymiz? Odamni qalbidagi narsa rost yolg'onligini, tili bilan dili birligini inson aniqlay oladimi? Yo'q. Bu Robbimiz aniqlaydigan. Buni uchun hisob beramiz. Erta bir kun. Erta bir kun qiyomatda bizdan hisobi so'raladigan narsalarga siz qaysi xat bilan bugun hisob so'raysiz? Betafiq degan gap bor. Betafiqda endi. Hukmda bu. Biriga hukm o'qishda endi. Bu qiyin masalalarda. Ham insonlar o'zaro yana aytamiz. Ham davlat so'rash kerak bo'lgan savollar boya aytganimdek. Qorning ochmi, to'qmi do'stim? Kasal emasmisan? Ta'lim ola olyapsanmi? Bizni yaratib qo'ygan xizmatlarimizda kamchilik ko'rmayapsanmi? Tibbiyotda bo'lsin, ta'limda bo'lsin, boshqa joyda bo'lsin. Kamchilik ko'rsang ayt. Tuzataylik birgalikda. Bu kabi munosabat. Sen bizdanmisan, bizdan emasmisan? Bu bizning ishimiz emas. Bu Robbimiz ishi. U so'raydi. Dining nima? So'ratadi ya'ni. Robbing kim, payg'ambaring kim? Nimaga ishonding? Qanday yashading bu hayotni?
ne'matlarimizdan qanday foydalanding? Isrof mi qilding? Tasarruf mi qilding? Deb so'raydi, Robbim so'raydi uni bizdan. Yonimizdagi odamlar emas. Ular bizdan kayfiyatimizni so'rasin. Boshqa narsalarni so'rasin. Lekin bizga tegishli bo'lgan o'ta muhim, o'ta ruslar sugubo lichni deydi-ku. U masalalar so'rashmasin. Bu insonlarni uzoqlashtiradi. Endi qachon uylanasin degan savol bunga kirmaydi. Qachon uylanadigan? Yo'q, qachon uylanadigan degan savol bu dunyoviy savol. Chunki uylanishdan maqsad xuddi taomlanishdagi gapda. Ya'ni bu dunyoga tegishli ehtiyoj bor u yerda. Hatto sevib qolsangiz ham, uni orqasida bu dunyoga tegishli sevgi bor-da, tushunyapsizmi? Ha, endi u yerda o'zingizni qanday tutasiz, bir ne'matni qanday yeb ichsangiz, uning javobini berganda javob berasiz tabiiyki. Endi ha, mendan sog'ligimni, yeyishimni, ichishimni so'rash kerak ekan atrofdagilar. So'radimi, demak, meni ehtiyojimni ular qondirib qo'yish majburiyatida. Men taralla bedod qilib yuraveraman. Mendan uni, ya'ni davlatim yoki oilam yoki yaqinlarim meni bu muammolarimni bartaraf qilib qo'yish majburiyatida ekan degan xulosa kelib chiqmaydi bu yerda. Biz yasharkanmiz, tabir joiz bo'lsa, xuddi Hojar onamizning harakatidek harakat qilib yashaymiz. Hojar onamiz nima qildi? Imkonsiz, suv yo'q bo'lgan bir joydan suv qidirdi. Bizning hayotdagi yashash falsafamiz shunday bo'ladi. Aslida yo'q, cho'lda bo'lmaydi, lekin u uni u yerdan qidirdi. Bu yoqqa chopdi, bu yoqqa chopdi, bu yoqqa chopdi, bu yoqqa chopdi, u tog'dan bu toqqa, bu tog'dan bu toqqa to'xtovsiz bu harakatlari evaziga Alloh azza va jalla unga o'sha yerdan o'zida nima berdi? Suv berdi. Aslida eng yaxshi motivatsiya manbalari payg'ambarlarning hayotlari. Ularning hikoyalari. Boshqa joydan motivatsiya bizda yashashga undaydigan bir narsa qidirishimiz shart emas. U yerdan qidirsak ko'p narsa topamiz. Imkonsizlikdan imkon topish san'ati. Chorasizlikdan chora topish san'ati. Omadli odamlarni, rivojlangan odamlarni qarasiz, hammalarida bu xislat bor. Yo'qdan bor qiladi. Yiqilganda turishni biladi. Chorasizlikda chora topadi, o'sha yiqsingan joydan ko'karadi. O'sha singan joydan ko'karadi. Ilhomni o'sha yerdan oladi-da. Xuddi Hojar onamizdek. Ya'ni siz o'zingizdan o'zingiz umidingizni uzmasangiz bo'ldi. Boshqalar sizdan umidini uzsa, uni hech ahamiyati yo'q. Boshqalar sizdan umidini uzsa uzaversin. Sizga uni na foydasi na ziyoni yo'q. Lekin agar o'zingizdan o'zingiz umidingizni uzsangiz, u katta bir fojiadir. Shuning uchun inson o'zidan umidini uzmasi kerak. Hojar onamizning harakati shu edi. Umidini uzmadi. Bordi, ko'rdi bir tog'da suv yo'q. Keldi bu toqqa suv yo'q. Yana unisiga bordi, suv yo'q. Yana bunisiga keldi, suv yo'q. Yo'qligini bila turib umid qildi. Topishga va bu harakatlari natijasi ular Alloh azza va jalla uni suv bilan u yerda mukofotladi. Bugun biz ichadigan Zamzam suv muqaddas deb biladiganmiz. Shunaqa bo'ladimi?